O, vashshe zo'r bo'ldi. Yana bitta oldiga. Yana bitta. Qattiq tez. O'shanday. Qattiq qiling. Qizlar deb boshlayman yana. Qizlar, mana soch chiqaringlar. Nima bu? Nima san deydi-ku. Mana qizlar sochlarini nanoplastika qildik. 14 yoshli qizimizning sochlari vitamin komplekslari bilan srazu yuvib, quritib berganimiz. Rosa ham, lekin sochlari zo'r chiqdi. Idealniy darajada yumshoqligi ham, yaltirashi ham, uhudi ham, hamma narsasi zo'r bo'ldi. Qizlar, menimi sochim maqtasa bo'ladi. Men poslilarim bilan maqtanaman deyman-ku. Mana soch chiqaringlar qizlar, zo'rligini shunaqa yoqdi o'zimga ham. 14 yoshli qizimizni Qo'qondan kelganlar, shuni ham aytib o'tay. 14 yoshli qizimiz sochlarini nanoplastika, vitamin komplekslari bilan, uhudlari bilan qilib berdik, srazu yuvib, quritib berdik.